Bugun siz bilan Zekir va Abu biza qurishlar jangi o'ynaymiz. Uy qurishlar. Kim YouTube jani izohlarda. Obunachilar, mani kanalimga o'tib, подписка qo'yib qo'yinglar. To'g'ri, kam bo'lmaysizlar, подписка bo'lib qo'yinglar. Videolarim yaxshi, zo'r. Yaxshi, zo'r bularniki ham. Oldingi safar man mana shu ularni videolar, uni videoida man yutqizgandim va buni videoda. Bugun bu yana yutqizadi. Hay. Real bilan Barsa botdi. Man Real bu Barsa. Yo'q, Yetti. Real bilan Manchester City. Manchester City, Manchester. Yetdi bu. Bo'ldi. Video olishni boshlaymiz. Uy qurishni boshlaymiz. Ketdi. Uyim zo'r chiqadi deganlar kommentariyaga Abu deb yozib qo'ysin. Abu. Man kanalim Abdulloh chiziqcha pastga 25. Nim bo'ldi? Hali meni obunachim ham ko'p bo'ladi. Qarab turgan, maniki ko'payib ketaveradi. 218 taga unaqa ko'p obunachim yo'q-ku. 218 ta manda ko'rasan. Yutqizib qo'yasan. Зато san oldin, зато san hozir san ko'p shorts qilib keyin video qo'ygansan. Man hozir boshidan video qo'yaman. Bo'ldi. Gap soch. 12 ta video qo'yib turib, shorts uyatsiz. Bo'ldi, jim bo'l, uyingni qur. 1, 2, 3, 4. Video uyimni anisini qo'ygandan keyin ochamiz, to'g'rimi? Yo'q. Bo'lmasa obunachilar qiziq qolmaydi-ku videomiz. Obunachilar mayli. Uyimni qurib bo'lganimdan keyin sizlarga xabar. Obunachilar, man uyim endi uyimni mana devorni qilib bo'ldim. Qolganini qilolmayapman. Obunachilar, aytgancha sizlarni qaysi biringlar ro'za tutasiz? Bugun bu ro'za oyi. Obunachilar, mani uyimga bir baho beringlar, qaranglar mani uyimni. Kommentariyaga yozib qoldiringlar, ro'za tutganlar, ro'zadorman deb. To'g'ri. Maniki zo'r chiqadi, qarab turing. Yebsan shu gapingni, kimni lol qilyapsan? Obunachilar, hozir biza uyimizni ham quramiz-da. Undan keyin urushamiz. Undan keyin ha, urushamiz. Birinchi water drop qilamiz. Uni keyingi videoda qilamiz. Obunachilar, kech tushdi. Hali ham ikkalamiz ham uyimizni ham qurib bo'lmadik. Tunda yovuz boraveradi. Yovuz, yovuz juda. Shu bo'lsa. San uxla, давай. Bo'ldi. Ertalab tush bo'ldi. Yovuz bo'rilar ketib bo'ldi. Hali ketmadi. Biza bo'lsa, ya'ni shilizni qaranglar. Obunachilar. Ey, obunachilar. Menga tezroq obuna bo'linglar. Bu juda ham muhim. Umuman obunasiz ko'rmanglar. Obunasiz ko'rsanglar, masalan, xafa Masalan, mani kanalimda 99 dan 7 tasi obuna bo'lmasdan ko'radi. Bu nimasi? Menda ham bor. Biz qilib bo'lganimizdan keyin hozir tomini qilib olaylik, keyin sizlarga xabar beraman. Voy, uyimni ham tomini bitirib bo'lyapman. O, Zekar, men senga o'zimga zo'r nom topdim. Jeker. Yo'q. Jeker, Jeker, Jeker. Obunachilar, mana qo'yat uyimni tomini bitirib bo'ldim. Endi bu yoqqa shag'am bilan qo'yib chiqsam. Jeker deb chaqiringlar, obunachilar buni. Obunachilar, buni bunaqa demanglar. Buni Abdu deb chaqiringlar. Voy. Uyni jihozlab bo'lgandan keyin baho berishga kelganda videoni yoqamiz. Yo'q. Mana qo'yib bo'ldi. O'zi biladi nima qilish. Ey obunachilar, men menga e'tibor bermaysizlar. Mani ham videoimni ko'ringlar. Ana tanish og'ayninglar bormi, o'shanga aytinglar, menga obuna bo'lsin. Tushunmadim. Ha, bu jonimga tegib ketdi. Nima bu? Ha, jonimga tegib ketdi. Obunachilar, ha, jonimga tegib ketdi. Mani insonlikdan zo'r chiqadi, qarab turgan. Ha, do'stlar. Polni qilib bo'lgandan keyin sizlarga obunachilar, mana endi uyimga jihozlan qo'yib chiqaman. Jihozlan sandiq bor. Mana hozir jihozlarni qo'yyapman. Obunachilar, mana men uyimni bitirib bo'ldim. Obunachilar, do'stimizga hozir aniq qidiramiz, ovoz beradigan uyimizga. Shuning uchun kommentariyada kim ovoz beradigan bo'lsa, ovoz beraman deb. Voy, mana yoqqa kimdir tushib keldi. Mana ovoz beradigan keldi. Kim u? Ovoz beradigan bu, ovoz beradigan. Men chaqirib qo'ydim. Bo'ldi, ketdi, ovoz bering. Yo'q, hali men uyim. Ovoz uyini qilib bo'l, bu. Mana ovoz beradigan keldi. Gapiring, ovoz beradigan. Uyini ko'rib chiqing uni. Jihozlar uyini. Jihozlash shart emas. Jihozlash shart. Jihozlab bo'lganman. Mani uyimga necha baho? 100 dan berasiz. Yozib bering. Necha baho mani uyimga? Lekin buni baribir obunachilar qo'yadi. Obunachilar necha qo'yasiz? Qani necha? 90%. Maniga 90%. Endi anu abunikiga baho bering. Ketdi. Gapiradi u. Ovoz beradigan. Necha foiz menga? 90. Bo'pti, mayli, manikiga yuring. Anu abunikiga yuring. Ketdi. Ketdi. Sansirovering, u oddiy sansiraydigan bola. Ye. Nega deyapsizlar? Hammasi Uyingizga baho bermoqchi. Bo'ldi. Bo'ldimi bu? O'yle. Obunachilar, avvani uyini qurib olsin, keyin obunachilar, mana Abu uyini qurib bo'ldimi? Kim Abu? Qaranglar, bitta odam Abuga 100 desa, o'shanga bitta odam 50 ming berar ekan. 1 million pul berar ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, siz endi kim edi? Mana nima? Alex, anu uyiga baho bering, boring. U anu uyiga baho bering. Bitta san uyini man ko'rmadim hali. Voy, zombilar kiribdi uyingga. Yo, tuxumdona bu. Qoch! Qoch, yo'qol tuxumdona. Ablohga yozyapti. Tovuq kalla. Men tovuq kalla. Nechi berasiz? San uyga faqat berasizmi? Nechi berasiz, gapiring. 99%. Ha, bo'ldi, obunachilar, video o'z nihoyasiga yetdi. Kommentariyada mayutgan, hozir mayutgan bo'lsam, kommentariyada kim ekanini yozib qoldiringlar, obunachilar bo'lmasam video Hayır. tugadi. Xayr.